programme o'zda java dasturlash tili siz bilan bobobek turdiyev ushbu video darsimizda da enhanced for forlo bilan tanishib chiqamiz boshqacha qilib aytadigan bo'lsak yana bir takrorlash operatorini o'rganib olishlingiz mumkin bo'ladi boshqa dasturlash tillariga ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak ko'p hollarda asosan uchta takrorlash operatorini kuzatishimiz mumkin for while do while a, va ba'zi bir dasturlash tillarida yana bir to'rtinchi takrorlash operatori ham mavjud java ham ularda istisno emas bu takrorlash operatorining asosiy maqsadi avvalgi darsda ham ko'rgandek bevosita arraylar bilan bog'liq ya, ya'ni har bir array elementlarga bevosita ketma ket murojaat qilishligimizga to'g'ri keladigan bo'lsa bu holatlarda alohida for fie shakllantirib o'tirmasdan o'sha array uchun mo'ljallangan to'g'ridan to'g'ri tuğru, array bilan ishlaydigan Uh, demak takrorlash operatoridan foydalanishligimiz mumkin buni mana bu yerda yozib o'taman ko'p hollarda enhanced for loop deb aytiladigan bo'lsa uh, ko'p hollarda for each loop deb aytiladi ya'ni bu o'sha for takrorlash operatorining sintaksisiga juda judayam o'xshab ketadigan lekin array uchun moslashtirilgan ajoyib uh, takrorlash operatori hisoblanadi uni hozir sintaksisini birma bir ko'rib o'rganib chiqamiz hop Uh, bunga ahamiyat beramiz bu qaysi hollarda ishlatilishini ham shu o'rinda aytib o'taman birinchi navbatda albatta bizlarga qandaydir bir massiv kerak bo'ladi ya'ni array olishligimiz kerak numbers deb nomlayman buni qandaydir boshlang'ich qiymatlar berib qo'yamiz bularga masalan bo'lishligi bu mumkin uch to'rt besh minus to'qqiz qandaydir o'n bir va hokazo shu holatda davom etadi va endi bularni ekranga chiqarish shunchaki ekranga chiqarish e, ishlarini ko'rishligimiz mumkin bunda qanday yo'l tutamiz bunda xuddigina fordan foydalanib o'tgandik endi enhanced forda bu qanday bo'ladi mana for deb yozganimizda o'zi pastda chiqib kelyapti for forish for i ko'rinishda forishni bosamiz qarasangiz mana bunday bizga sintaksis taqdim etyapti va bu yerda biz bevosita yozishligimiz mumkin qandaydir int number deb keyin ikki nuqta qo'yilgan undan keyin esa numbers deb yozamiz va bu yerda nimadir holat yozishligimiz mumkin bo'ladi masalan shunchaki s out number deb bo'ldi ichga tushiramiz siz natijani ko'rishligingiz mumkin mana bizda erray tarkibidagi elementlar ketma ket ekranga uzatib berilmoqda xo'sh bu yerda qanday jarayon yuzaga kelyapti ahamiyat berasiz qarang bizda mana bunday ko'rinishda yozayin tushunarliroq bo'ladi birinchi navbatda sintaksisda bitta o'zgaruvchi e'lon qilyapmiz va o'sha o'zgaruvchimizni keltirilgan errga keltirilgan massivga tegishli ekanligini ikki nuqta bilan ifodalayapmiz va pastda o'zi xohlaganingizcha qandaydir bir algoritmni shakllantirishlingiz mumkin bo'ladi bu bizga nima ish bajarib beradi bu keltirilgan o'zgaruvchimiz arrayimizdagi elementlarga ketma ketlikda o'z ta'sirini ko'rsatadi ya'ni elementlarni ketma ket o'zida o'zlashtirib oladi masalan numbers desak int number Yordi, yani, koyu, bu yerda alohida bir o'zlashtirish operatorini yozganimiz emas ya'ni tenglik qo'yib bu bunga teng bo'lsin degan narsa yozganimiz emas buni takrorlash operatorini o'zi qiladi ya'ni hozir number ushbu numbersdagi har bir elementni birma bir o'ziga o'zlashtirib chiqadi ya'ni takrorlash operatori boshlanganda mana sizga debag bilan buni ko'rsataman tushunishingiz oson bo'ladi mana numbers keltirilyapti va keyingi qismga o'tamiz mana number 2 bo'ldi nima uchun bu numbersdagi birinchi elementni o'ziga uz o'zlashtirib oldi keyin o'taveramiz mana 2 3. Number 4 bo'layapti bu yerda Ko'rayapsizmi? Number 5. mana 1 ma 1 o'shalarni o'zlashtirib chiqayapti loop ning asosiy maqsad vazifasi ay mana shundan iborat Uh, unutmaslik kerak mana ikki nuqta qo'yilgandan keyin bular o'zaro bevosita ta'sir ko'rsatadi bu narsani php qoruşlu, mavcudu, uh, da ham ko'rishigimiz mumkin masalan for ich mavjud u yerda ham u yerda s orqali ifodalanadi key value ko'rinishida agar biladiganlar bo'lsa juda yaxshi tushunishadi bevosita unda ham uh, e r bilan ish ko'riladi uh, buni qisqacha mana yozishdi yana mana for deb for i deb qo'yadigan bo'lsak Uh, bu oddiygina forni short katlarni hozir ko'rsatib o'tyapman ya'ni id ta'minlab beradigan keyinchalik yozmoqchi bo'lsangiz masalan for deb bosa yozadigan bo'lsangiz enterni bossangiz shunchaki forni o'zini yozib beradi uh, siz tezroq bajarmoqchi bo'lsangiz mana for fori deb yozsangiz yoki mana iteration loop hosil bo'ladi bizda odatdagi ishlatadigan formimiz agar for each deb yozib enderni bosadigan bo'lsangiz mana enhanced for loop ya'ni hozir biz ko'rib chiqqan for each yuzaga keladi xuddi shunday masalan boshqa avvalgi darslarda ko'rgan masalalarimizni ko'rib chiqishligimiz mumkin oddiy misol yig'indisini yoki ko'paytmasini topishligimiz mumkin bevosita Ə... for each dan foydalangan holatda a bu yoqda yozamiz summamiz plus teng number ga deb qo'yamiz bo'ldi bu yanada tezroq bizlarga natijani qayta etib beradi va bu yerda som deb qo'yamiz ishga tushiradigan bo'lsak bizda mana ketma ketlikda qo'shib bermoqda qiymatlarni 11 bilan minus 9 o'zaro 2 bo'ladi agar 1 bo'lganda 15 bo'lardi va bitta ortib qoldi 16. demak to'g'ri ishlayapti xuddi shu tariqa ish ko'ra berasiz. istasangiz while dan, istasangiz for fordan do dan yoki for forishdan foydalanishingiz mumkin bu bevosita o'zaro demak array bilan ish olib borishda ishlatiladi bizda esa hozircha shular kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang bizdan uzoqlashmang programme uz kechagidanda yaxshiroq bo'ling